Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, Rossiyada juda ham ko'p yurtdoshlarimiz taksi bo'lib ishlashadi. Taksi bo'lar. Ushbu videorolikni ko'ringlar, sizlarga albatta foydali bo'ladi. Hozir bir vatandoshlarimiz bor, avtopark ochishgan. Hozir o'tirib, ular bilan gaplashamiz va sizlarga kerakli bo'lgan savollarga hammasiga javob topamiz. Juda ham ko'p gaplar yozilyapti, hozir kommentariyalarda o'qib ko'ryapman. Taksi bo'lib ishlagandan ko'ra strokaga borib ishlagan vigidnaroq bo'lib qoldi dedi. Nima masalalar? Hammasini hozir bolalardan so'raymiz. Qarimasam ketdik. Mana vatan taksi do'stlar. Yo, assalomu alaykum. Mumkinmi? Salom bir kirib. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liklar. Sizlar bo'lyaptimi? Assalomu alaykum. Qanaqasiz? Yaxshimisiz? Sog'liklar, kayfiyatlar. Shu sizlar bilan suhbat qilaylik deb keldim-da. Judayam ko'p yurtdoshlarim shu taksi masalalarida savollar ko'p. Hozir hammasini sizlarga bermoqchiman. Xullas do'stlar, videoni ko'ringlar. Endi o'zgini o'zingizni tanishtirib o'tsangiz, qayerdansiz? O'zbekiston Respublikasi Surxondaryo viloyati Denov tumanidanman. Ismingiz? Ismim Abduhamid. Endi Piterga qachon kelgansiz? 2009 oxiri, 2010-yilda boshlarda kelganmiz. O'shandan beri sohada ishlab kelyapmiz. Eng prevalent daxot shu taksi bo'lgani uchun oxiri o'shanga to'xtaganmiz. Endi sizlar tushunishimcha park. Parklar nomi nima? Vatan taksi deb nomlanadi. Vatan taksi. Masalan, vatan taksini qulaylik taraflari haqida o'zgina bir tushuntirib o'tsangiz. Qora ro'yxatdan chiqarishga ko'maklashamiz. Chorni spesikdan. Chorni spesikdan chiqarishga ko'maklashamiz. Reytingi tushib kelsa, reytingini ko'tarishga ko'maklashamiz. Staj yetmasa, hozir Yandex'ga 3 staj bo'lmasa, Yandex'ga podkletchat qilamiz. Podkletchat qilsa ham, fotokontroldan keyin qora ro'yxatga tushirib qo'yamiz. O'shalarni o'zimiz podkletchat qilamiz. Sluga platni. Ha, shu pullik shu. Sluga platni. Lekin imkoniyati bor. Imkoniyati bor. Ishlasa bo'ladi. Siz ham o'zingizni tanishtirib o'ting birdan. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Ismim Sardorbek, Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridanman. Piterga shu ertaga 365 kun bo'ladi kelganimga, vatan taksiga ishga kirib, shu komandaga a'zo bo'lganimga mana 18 fevraldan beri shu taksi parkda ishlayman, yordamchi bo'lib. Shu yerda bir sizga savol berib o'tadi. Qarangda, mana taksi parklarning protsenti qancha? Necha protsent olasizlar taksi parki? Bizda taksi parkda komissiya Yandex komissiya taksi park degan narsa bor. Bizda taksi park komissiya bizda aynan taksi parkniki. Taksi park komissiyasi bizda 5-2% va undan tashqari yana kunlik 70 rubl abonentskiy plata olinadi. Endi qimmat emasmi u park? To'g'ri, o'zi ko'pchilikda shu narsa o'ylantiradi. Masalan, biz haqimizda ko'pchilik может eshitgan bo'lishi mumkin, lekin mana shu oxirgi gapirilgan 70 rubli odamni o'ylantirib qo'yadi. Nima uchun 70 rubl bilan oladi deydi. Endi 70 rubldan olinadigan sababi, bizda masalan, o'zi ko'p haydovchilar biladi. Bu osha Sankt-Peterburg shahrida ishlayotgan haydovchilar juda ham taksi parklar ko'p. Hozirgi kunda juda ham oz miqdorda komissiya olib ishlayotgan taksi parklar bor. Bularga masalan ishlaydi, vaditel solishtiradi. Bunda 3% da o'zi xolos, bunda 4% xolos deb ishlash mumkin. Lekin bizga juda ham ko'p vaditellar, juda ham ko'p jalba qilib keladi, juda ham ko'p nolib keladi. Mana shu masalan, mana shu taksi park ishlarini pulimni yechalmadim. Taksi park yopilib ketdi. Shu tunda 5000, 10000 rubl pul qolib ketdi deydi. 5000, 10000 rubl hazilagan pul emas. Bizda ishlayotgan haydovchilar doim o'zining hisobidagi puldan doimo o'zi 24 soat davomida momentalni xabardor bo'lib turadi. O'zini shotidagi pulni doim yechib olishga o'zini imkoniyati bor. Shunga bir savol beradi sizga, qarang. Pulni yechib olish paytida qanaqangidir protsent olib qolinadimi yo'qmi? Mana masalan, shuncha pul yechib olyapti, protsent olib qoladimi yo'qmi shu? To'g'ri. Bu savolingiz ham to'g'ri o'rinli. Bu sistema bankovskiy sistemada o'zi pul obnalichka bo'lgandan keyin albatta buni komissiyasi bor. Buni o'zingiz ham bilasiz, buni juda ko'pchilik biladi. Shotdan shotga o'tganda bank pul komissiya oladi bank. Yana bu narsani biz o'zimiz sazab qizganmiz. Buni yana xizmati bor, lekin bu puldan bizga keladigan hech qanday foyda yo'q. Bu o'sha haydovchining o'zini qilinadigan masrafi. Bunda har bir 1000 rubldan 1000 rublgacha 30 rubl komissiya sinimat qiladi. Masalan, 100 rubl sinimat qilsa 30 rubl, 1000 rubl sinimat qilsa 30 rubl. 1000 rubldan keyingi har bir
rubliga 3% dan oladi. Masalan 1.5 ming rublga, значит 45 rubl, 2 ming rublga 60 rubl komissiya oladi. Komissiya oladi. Lekin pulda o'tishi, pulda doim ishlashi juda ham garantiyali. I pulni doim vaqtida biz masalan Yandex'da shunaqangi sistema borki, bezlanishning zakaz qabul qilganingizdan keyin 5 kun ish kuni ichida plus shotizga tushadigan vaqt kelib qoladi. Ungacha vaditel pulim qayerga ketdi, boshqa bo'ldi. Boshqa parklarga telefon qilsa, ularda bu biznes, bu Yandex biznesi ikkinchi ko'pida ikkinchi darajali. Ko'p ishda, boshqa ishda bo'ladi yoki to'yda bo'ladi yoki mashinasini, oilasini qatida dam olayotgan bo'ladi. Bizda yana asosiy qimmatli sababi biz bu yerga asosan mana shu Abdulhamid masjidga bog'langanmiz. Bizga alohida oila, alohida o'zimiz oladigan summamiz bor. O'shuning ham bitta sababi biz bu yerda ish vaqtimiz davomida vaditellardan bo'layotgan har bitta qo'ng'iroqqa o'zimizni asosiy qismi o'zimiz mana shu SNG bo'lgani uchun aytgan hammasi pul topganligini biz o'zimiz jigarimizga jon kuydirgandaqa ularga jon kuydirib iloji boricha har qanday savollarini, har qanday muammolarini yechishga harakat qilamiz. Eng har bitta tushmayotgan pulini tekshirib, nima uchun tushmadi, nechi pul komissiya oldi, har birini xohlasa через telefon, xohlasa mana ofisga kelishi mumkin, bemalol o'zini ko'zini oldida ko'rsatib, buni qayerga ketgan, nima bo'lgan. Mana hozir yana shu kunlarda hozir Corona degan brendovi firmini mashina degan prioritet bor. Shuni olish juda ham muammo bo'lib ketgan. Va mashinangiz bir marta fotokontrol qilsangiz, сразу korona chiqmayapti. A bunga boshqa paytda telefon ishlayapsiz, telefon qilsangiz, 1-2 soatdan keyin, 3 soatdan keyin, 4 soatdan keyin aytib edim bu yerda. O'zi bu 3-4 soat ichida haydovchi vaqtni yo'qotadi. Biz hozir har bir daqiqa qimmatli bo'lgan davlatda turibmiz. Shuning uchun bu ishlarni muammolar yetish uchun baribir bizni ham vaqtimiz ketadi, boshqa bo'ladi. Buning uchun ne to'g'ri bizda boshqa bankovskiy sistemada ishlaydigan buxgalter, yuristimiz bor, mana biz bormiz, boshliq bor, alohida ofis olganmiz, o'zimizga ham qulay, vaditellarga ham qulay, kelib o'tirsin chiroyli bo'lsin deb. Shu narsalarni ham hisobini olingan holda o'sha komissiya chiqarilgan. Yandex sistemasida shunaqangi narsa borki, bezlanishniy oplatani через 5 kun ichida jo'natadi parkka. Bu muddat ichida vaditellarga o'tishgan pul ko'rinmaydi. Bunaqangi savol bilan juda ko'p vaditellar boshqa o'zini parki bilan kelishmovchiliklar bo'ladi. Bizda shunaqangi narsa bo'lsa, doim o'sha ish vaqti mobaynida telefon qilib, xohlasa telefon orqali u puli qaysi kunga bo'lgan, yana qanchadan keyin tushadi. Bu xohlasa ofisga kelib aniqlashi mumkin, uni ko'rsatib beramiz. O'zimiz bir haftada 2 marta o'sha vaditellarda tushmagan pullari bizga doim ko'rinib turadi. Unga biz alohida Yandex texpoddeshkaga doimiy tushmagan pullarni orqasidan zapros jo'natamiz. Shunda nima uchun haydovchiga bezlanishniy oplatasi tushmadi deb o'zimiz har haftada 2 marta zapros yuboramiz texpoddeshkaga. Endi pul yechish sistemasi haqida o'zgani tushuntirsangiz. Pulni qanday yechib oladi vaditellar? Mana shu pul yechish sistemasi qanaqadir отдельно приложениеga chat qiladimi? Qanaqa bo'ladi misol? Pul yechish sistemasi hozirda juda ham rivojlangan momentum tizimi chiqdi. Bizniki ham o'sha momentumdan juda o'ta darajada farq qilmagan holatda momentum zakazni zavishit qildimi vaditel? Tugatgandan keyin shotiga o'sha klientni hisobidan bankning kartasidan pul tushgandan keyin 4-5 minut ichida pul tushadi. Pul tushgandan keyin uni 24 soat davomida haydovchi yechib olishi mumkin. Hozircha bu bizda prilojeniya emas, через ссылка bo'ladi, lekin men o'zim uchun yana bu boshqa haydovchilarda bir o'zini mineniyasi bo'yicha men o'zim uchun ham, lekin bu momentumga qaraganda juda ham qulay. Ko'pincha vaditellar o'zi uddalaydi, agar mobil uddalamasa biz ish vaqti davomida doim ofisda bo'lamiz. 24 soat xizmatda, deng? 24 soat. Bizning o'zi ish vaqtimiz soat 10 dan 5 gacha belgilangan. O'zi 10 dan 5 gacha belgilangan. Endi bizda nima deydi? Biz masalan o'zimiz boshqa yurtdan kelib ishlayapmiz. O'zimiz tushunamiz, o'zimiz ham taksist bo'lganmiz. Soat 5 dan kelgan iloji boricha ish vaqtini 7, 8, 9 gacha ham ishlaymiz vaqti kelsa, chunki bu yerda hamma shu tirichilik qilaman deb keladi-da bu yerga. Tirichilik qilaman deb kelgandan keyin buni har xil muammolari bo'lishi mumkin. U muammolar через taksi park orqali yechimini topadi. U paytda biz
soat 5 da ketib olishimiz bizga muhim emas. Chunki biz shu yerda iloji bor shu o'tiramiz, shu vatandoshimiz yo bitta hamyurtimiz yo bitta qaysidir millat bo'lishidan qat'iy nazar, shu odam bizga shu ishonib bilandi. O'shani iloji borcha muammolarni ish vaqtidan keyin ham harakat qilamiz, shunga yetishga, iloji boricha hal qilib berishga, tushunarli. Endi yana bir sizga savolda, qarang, ko'pchilik aytadi, hozir deydi, taksilarga nevigidni ishlash deydi. Hozir stroykaga borib ishlash qulayroq bo'lib qoldi deydi. Chunki taksi ishlab pul topib bo'lmayapti deydi. Shu masalaga o'zgina yo'q oydinlik kiritingchi. Hozir Yandex procentini ko'tardi oxirgi vaqtlarda. Yandex 8% narxini ko'tardi, stoymas poyezdga 30% ko'tarildi deydi. Lekin vaytlar oxirgi vaqtlar rosa nolayaptida, ishlolmayapman, unday qilolmayapman. Oddiy bir matematikada, aka. Oddiy matematika. Mana qog'oz bu. Oddiy matematika. Keling hisoblaymiz. Примерно стоимость поездка 400 рубль, да? Точно ko'rsating. Стоимость поездка 400 рубль. 400 рубль. Мына я. Бу средний. Да, энди келинг средний 300 га олайли. Mayli 300 rubl. 300 rubl srednye. Yexit 15 km. 15 km. 300 rubl poyezdadan 30% olsa 90 rubl ketadi komissiyaga. Yandex bilan komissiyada u park. Yandex bilan park. Parkka 90 rubl ketadi, 90 rubl. 15 km'ga 1,5 litr benzin yoqadi. 40 42 rubl, 60 rubl da. 60 rubl. Bu poyezdani 18, 19, 20 minutda boring zayishit qiladi 20 minutda. 20 minutda premierni. 150 rubl bo'lyapti, 150 rubl. 300 rubldan 150 rubldan ertalasangiz, bu endi buni rasxodga chiqaryapman-da men. 150 rubl toza pul qolyapti. 150 rubl 20 minutda. Srednye, mana bu yerda nimani ko'ramiz, istoriyani. Srednye 1 soatda vaytib 648 so'm ishlaydi. Toza qolinadigan bu prebil. Agar bir kunga Bir bu hamma komissiya nimalardan tashqari 648 rubl. 648 so'm bu mana bu yerda statistika. Bu aniq fakt. Mana shuncha ishlashi. Nalichka biz nalichka 648 so'm ishlaydi. Srednye bitta vaditel tinmasdan 10 soat ishlasa, 10 soat ishlasa 648 so'm. 6480 so'm bo'ladi. Arenda plata mashinagada, mashina 1,5 ming so'm. Arendaga olgan bo'lsa, yoki 1300. Premierni maksimum hisoblayapman, 1,5 ming olgan deylik mashinani. 4980 so'm bo'ladi, to'g'rimi? 1,5 mingga ertalasa. Benzin yo'qadi yana. Benzin yoqsa mana 1980 so'mga benzin yoqsa, yana 1980 so'mga. Endi mana uni ichida buncha ko'p benzin yoqmaydi, masalan 1,5 ming ovqatlanib 480, 1,5 mingga benzin yoqsa 480 so'mga choy ichsa. Получается 3000 so'm qolyapti. 3000 rubl. 10 soatda. 10 soatda 3000 rubl qoldi mana toza cho'ntagiga. 3000 rubl agar bir kunga ishlasa, bir oyga bu 90 ming bo'ladi. Bu aeroportga borib yotib oladigan yoki bo'lmasam, uxlab chiqib zakasi yo'q deydigan bolalarga emas, ishlaydigan robotyaga bolalar shu bir oyga 90 ming deb aylantirsa bo'ladi, mashina arendaga bo'lsa ham. Shunday bolalarni bilaman. 2 oy, 3 oy ishlab, o'zi shaxsiy mashina sotib olgan bolalarni bilaman. Shunaqa bolalar bor, o'shanaqa bolalar menda ishlayapti hozir. Hozirgi kunda parkda nechta haydovchilar bor? Opshi. Hozirgi kunda parkimizda 1500 ko'rsatishingiz mumkin, mana aka. Aniq nima? Aniq fakt, pokazatel, statistika. Uram Hamid, shuning direktori men. I voditellarim pokazatel 1545 ta voditel ishlayapti. Hozirgi kunda. Hozirgi kunda bu aniq fakt mana. Bu 1545 tasi har kuni ishlamaydi, har kuni liniyaga chiqmaydi. Bir kunga 600 ta, 700 ta, 800 ta, 1000 tagacha bola liniyaga chiqadi. По всему Россия бойынша. Қалғандары нафақат Питердасылар, а? Хама хама вилоятда бор. Түшүнәрлек. Россия, по всему, даже Владивостокларда ҳам ҳозир бизда балалар ишляпти. Силар билан қандай боғланиш керак? Мана ҳозир кимгадир йўқди ҳама сизларда, демак, услугаларинг, условияларинг ҳамаси йўқди. Қандай сизлар билан боғланади? Биз билан боғланиш учун бизда номер телефонимиз бор. Телефон раҳбарларда экранда кўряпсизлар, дўстлар? Телефон номерimizni нима қиламиз? O'sha nomerga WhatsApp, Viber, Telegram bor. Telegram Telegram bilan WhatsApp, Viberda o'chirib qoldim. Shu xohlagan vaqtda 24 soat davomida sabshin jo'natsa bo'ladi. Qanday vaqtim bo'lgandan keyin javob yozaman. 10 dan 5 gacha ish vaqtimiz, yakshanba kuni va xatnoy. Faktiki 10 dan
8-8 gacha ishlaymiz. Yana bir shuni savol berib o'taydi, qarang. Sizlar taksoparkka ulab ham berasizlar, to'g'rimi? Qanaqa mashinalarni ulolasizlar? Qanaqa mashinalar ulolmaysizlar? Shular haqida ham o'zgina bir to'xtalib o'tsak. Hozir eng global muammo Sankt-Peterburg bilan Moskvada bo'lyapti. Moskvada litsenziyali mashinalar so'ralyapti. Endi xudo xolosa Peterda ham shunaqa narsa bo'ladi, deyapti. Sankt-Peterburgda yili svijiroq bo'lish kerak. Renault Loganlar 2015 dan yuqori, Daiwa Gentra'lar 2013 dan yuqori. Solarislar 2010. Gentra ham ulayapsizlar. Gentra, Daiwa Gentra. Ravon Gentra'ni spiskadan chiqarib tayladi Sankt-Peterburg Moskvada. Fiat'ni spiskadan chiqarib tayladi Sankt-Peterburg Moskvada. A boshqa shaharlarda ishlasa bo'ladi. Kстати, do'stlar, Maxachkalada kimda Daiwa Nexia'si bo'lsa, biz mana shu yerda onlayn podключat qilib beramiz. Maxachkalada Daiwa Nexia ishlayapti. O'sha narsani hozir men sizga aniq fakt qilib, hozir men sizga daje rasmlargacha ko'rsatishim mumkin. Agar kim Maxachkalada bo'lsa, Daiwa Nexia'si bo'lsa, hozir Rustam aka ekraniga nomer qo'ydi, o'sha nomer bilan bog'lansalaringiz bo'ladi. Bu plata momentum xohlagan vaqtingiz o'zingiz pulingizni iste'mol qolasiz chiriz suvga. Keling, men sizga hozir Maxachkaladagi mana Daiwa ishlatgan Nexia'ni ko'rsataman men sizga. Hamma narsa aniq fakt bo'lsa. Mana qanchadan beri ishlayapti, mana fotokontrollarni ko'rishingiz mumkin, hozir fotokontrolni ochaman men. Nexia 1 o'zimizning O'zbekiston avtomobil. Mana qani Nexia 1. Ishlayapti. Ishlayapti. Mana hozir hozir zakazlarni men sizlarga ochib ko'rsataman. Mana shu fotokontrol qilgandagi dispetcherskaga ko'rinadi. Mana shu Maxachkalada ishlatgan mashina. Mana qani regionni ko'rishingiz mumkin mana. Daiwa Nexia. Hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan Daiwa Nexia. Hozir men sizlarga zakazni ham ko'rsataman. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana zakazlar. Zakazlar uncha qimmat emas, lekin o'sha 2900 so'm ishlagan kecha, hozir ishlayapti 1200 so'm bo'ldi. O'shanaqa Maxachkalada ham ishlasa bo'ladi. Ishlasa bo'ladi, ha? O'sha nomerimizga nima qiladi? WhatsAppda ham, Telegramda ham yozaveradi. Onlayn podkashat qilib qo'yamiz, shaharda ham ishlasa bo'ladi. Bu plata o'zini qo'lida, xohlagan vaqt kirib, pulni qimmat qilib pulni olsa bo'ladi. Faqat bayram kunlaridan tashqari. Bayram kunlari Centralni bank ishlamaydi. Pulni hammasi Cheriz Centralni bank orqali o'tadi, shuning uchun bayram kunlari Centralni bank ishlamaydi. Qolgan har kuni pulni qimmat qilsa bo'ladi. Tushunarli. Aziz vatandoshlar, o'ylaymanki, hamma savollarga javob topdinglar. Bolla bilan bog'lanish ekrandagi raqamlarni ko'ryapsizlar. Bemalol murojaat qilinglar, 24 soat telefon qilinglar. Sizlarga ham katta rahmat, shunchalik mana vaqt ajratib, savollarga javob berdinglar. Agar yurtdoshlarimizga gapinglar bo'lsa, bemalol hozir gapirishlar mumkin. Asosiy yaqinda xudo xolosa nimani boshladik? Shu parkimiz o'rtasida tipa musobaqa, hali uni hali o'maga aytganim yo'q. Xudo xolosa endi mana shu video rolikni ko'rsa, bolalarga aytdim, Rustam akamda kanaliga obuna bo'linglar deb. Shu hamma video roliklarimizda xudo xolosa endi shu Rustam akani video nimalariga kanaliga taylaymiz. O'shandan yangiliklarni hammasini bilib olaverasizlar. Endi xudo xolosa konkurs e'lon qildik, tanlov. Kim yaxshi ishlasa, kim aktivni ishlasa, kim ko'proq pul ishlasa, birinchi, ikkinchi, uchinchi o'ringa har oylik xudo xolosa endi boshlanishiga shu musobaqadagi gapda konkurs e'lon qilganmiz. Sovg'alar bormi? Sovg'alar xudo xolosa bo'ladi. Sovg'alar shu firma nomidan xudo xolosa sovg'alar hamma narsa bo'ladi. Agar tushunmaydigan savollaringiz bo'lsa, iltimos shu WhatsAppga sapshina qilib jo'natsalaringiz juda zo'r bo'ladi. Kim yaxshi ishlasa, yana bir marta takrorlayman, kim yaxshi ishlasa, kim ko'p pul ishlasa, o'shalarga sovg'a. Endi bu sovg'ani uyushtirayotganimiz sabab aka. Shunday holatlar ham bo'ladi, bu obishni kulgili holat. 3 kilometrga voditel boradi, 3 kilometr, 4 kilometrga boradi. 3 kilometr, 4 kilometrga boradi. Stoimosti pay 700 metrga borib qo'yish kerak klientda. Stoimosti payeska 40 rubl. O'shanaqa eng minimalni. O'shanaqa zakazlar ham bor ekan. O'shanaqa zakazlar ham bor. Endi biz shuncha mana shu 40 rubllik payeskalarni o'borib, shunchalar nima qilib, mana o'zga yurtda taksi, u hammani qo'ldan kelmaydi. Bu juda taksi ishi juda bir og'ir ish, hammani qo'ldan kelmaydi. Bunga har xil odamlar bo'ladi, ular bilan obshenya qilish kerak. Endi vaqtida taksilarga o'zi haykal qo'yish kerak.
Lekin mana shunday ish qilayotganim uchun mana 40 rubldan 100 rubldan mana 99 rubldan 132 rubldan ko'paytirib shu oilamga, bola chaqamga deydigan odamlarni endi bularga rag'batlantirmasa kimni rag'batlantirish kerak? Demak, birinchi, ikkinchi, uchinchi o'rinlarga mukofotlar bor. Xudo xolasa bo'ladi. Park nomidan. Park nomidan. Esdalik sovg'alari bo'ladi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Keyingi videoroligingizda xudo xolasa, endi har bir oyga deb nima qilyapsiz? Xudo xolasa ishlarimiz yaxshi bo'lib ketaversa, niyat bor. Sovg'alar ko'payadi. Yana bir narsa do'stlar, yaqin kunda xudo xolasa endi sog'i bir oy, 2 oy ichiga katta yangilik qilamiz Vatan taksini nimamizdan. Uni ham shu Rustam aka xudo xolasa kanalidan qo'yamiz. Hamma tomonda reklamalarni ko'rasizlar. Endi u paket sir. Sir. Paket sir bo'lib qolsin. Xudo xolasa endi uni ham qo'yamiz aka sizning kanalingizga xudo xolasa nasib bo'lsa. Yaxshi. Yurtdoshlar, yangiliklarni ko'rishda, kuzatishda davom etinglar. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Like bosib yetsan chiqarmasin. Taksi yurtdoshlari bo'lsa, ushbu video rolikda ular bilan ulashinglar. Ssilkasi menga boringlar, ko'radi o'zi uchun kerakli foydali narsalarni olishadi. Sizga ham rahmat. Sog' bo'ling. Yaxshi kayfiyat sizlarga. Rahmat. Yurtdoshlarimiz bilan xayrlashib qo'ying. Sog' bo'linglar, hammalaringiz ishlaringizga omad. Shu o'z yurtlarda yuribsizlar. Tinch bo'linglar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Haydovchilarimiz yo'llarda xushyol bo'linglar. Qonun qoidalarga amal qilinglar. Qanaqangi muammolaringiz bo'lsa, boshqa parklarda yechilmayotgan muammolar, xudo xolasa Vatan taksida yechiladi. Rahmat. Xudo xolasa taklif qilamiz, kutib qolamiz. Sog' bo'linglar. Konkursga ishtirok etish, tanish bilish degan narsa yo'q. Meni ham o'zimda akam, qarindoshlarim ishlaydi. Tanish bilish degan narsa bo'lmaydi. Hamma narsa realni bo'ladi, hamma narsani mana berdim men. Lichni kabinetdan ko'rsataman. Kim qancha ishlagan, tanish bilish og'anchilik ketmaydi. Spisk chiqaraman. Hamma narsani o'zlaringiz ko'rasizlar. O'ylaymanki, do'stlar, kerakli ma'lumotlarni olib oldinglar. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Omadlar tark etmasin.